İpak yo'li turizm va madaniy meros xalqaro universiteti yangi o'quv yili uchun bakalavriat yo'nalishlarini e'lon qildi. Muzeyshunoslik, arxeologiya, tarjimonlik nazariyasi va amaliyoti ingliz, xitoy hamda koreys tillarida. Xalqaro munosabatlar, menejment, biznesni boshqarish va albatta marketing. Arxitektura yodgorliklarini rekonstruksiya va restavratsiyasi, turizm va mehmondo'stlik va albatta logistika. Hurmatli abituriyentlar, shoshiling, joylar soni cheklangan, siz yurtimizdagi eng nufuzli davlat oliygohlaridan birining talabasi bo'lishingiz mumkin.